Assalomu alaykum, hurmatli Yangi Uklan qishlog'ini ahli. Mana bugun Navro'z mahallamizda hozir bu birinchi qismi, xizmatkorlarni отдельно tasvirga olamiz. Keyin Navro'z boshlangandan keyin ikkinchi, uchinchi qism ketaveradi shunday. Buyog'iga laykni urib, kommentariyada fikr bildirib turaveringlar. Yanga, hormang. Siz bo'lasiz-da. Kalon ko'la beramiz, qo'shiq aytamiz. Hasan aka, o'zingiz. Mana hamma xizmatda. Jamolijon. Yurmagan joylarga mana ular olib qo'yinglarmi? Mana barcha xizmatkorlar mahallamizda. Men ayaq chiqib olaman, ayni. Keyin o'rtadan. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'lik. Qoching. Mana uni solaydan shunda sal berib qo'yay. Qoching, qochinglar qizcha. Jengaga ko'chirib olsam bo'ladi. Hormatli, assalomu alaykum. Bu zelen nimaga? Dasturxonga qo'yilganmi? Lebizga. Ha, mana zelen ham qo'yilganmi? O'zimiz katta katta qilib. Ha. Kolbasa berma. Yo'q, hani chizma ham bor. 50 ta. Qara sendachi. Mana chizmaga mana bunday mana. Mana bunday mana. Hormagin. E bu. Bayramlar bilan. Rahmat, o'zingizda ham. Ha, qizchalar, qaranglar. Videoga. Assalomu alaykum. Rahmat, o'zlaringizni ham. Va alaykum assalom. Hormanglar. Joningiz sog' bo'lsin, yangi yillar barakali kelsin. Aytganingiz kelsin. Assalomu alaykum, hormatli. Yaxshimisizlar? Bayramlaringiz bilan. Yanga, hormang siz ham. Yaxshimisiz? Halim aka, assalomu alaykum, hormang. Qandaysiz? Kartoshkani sol, to'g'ri. Yo'q, yashamasin demayapmiz. Baqirga mayli. To'ldiraymi yo'qmi? Gaznikimi? Yo'q. Foziljon yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bayramlar bilan. Rahmat. Qandaysiz? Lekin boshimdagi ro'molimga qarada endi. Nima qilgan? Ha, endi xizmatchilikda endi. Xurram Sultonda yuribsiz-da. Xurram Sulton, shunday. Ha, bayramlaring bilan sog' bo'linglar. Ishlar bayramni o'tib olsin bolajonim. Sizlarga rahmat. Rahmat. Hammalaringga katta kichikka. Sizga ham rahmat. Mana uydan joy berib, Navro'zga, bayramga joy berib, mana shuncha xizmatdasiz. Rahmat. Tog'am bilan Sizlarning soyalaringga, sizlarning soyalaringda. nevara, evara, chevara begonalarni ham ko'rib yuring. Rahmat. Sizlarga ham omad, ishlaringiz sog' bo'lsin. Bundan keyin ham yaxshi g'alaba o'tkazinglar, bayramimiz zo'r o'tsin. Aytgansiz. Rahmat. Rahmat sizga. Hammalaring xush kelibsizlar. Xonadonimga xush kelibsizlar, bolajonim. Omon. Tog'ara bo'shatib berasiz. Mana ma'mur ham ish qilyapti. Alaykum. Beshtadan, to'rttadan. Dilafruz xormi? Asansa bayramlar bilan. Hojiboy xormang. Assalomu alaykum. Bayramlar bilan. Rahmat ey. Sizlarni ham. Rahmat. Shuncha xizmatlarga. Charchama, Foziljon, charchama, unay. Managa soladigan bitta temir soatga qo'yganda mana masalan hozir aralashib ketyapti. Xullas mana qishlog'imiz avjida hozir hamma xizmatda ayoli, erkak, yigitu qizlar hammasi, kelinlar hammasi mana xizmatda. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa bayram ham zo'r o'tadi degan umiddamiz. Havo ham yaxshi, issiqqina. Mana asfalt qilingan ko'chalarda yangi asfalt ustida Navro'z bayrami tashkil qilinyapti. Ilk bor. Tez yo'la. Gapir. O'zim kurs o'tibsan keyin orqali. Bayramlar bilan. Juda promoymi? Yo'q. Video. Esdalik. Xizmatkorlar отдельно olib chiqdim-da jo'ra. Hasan aka, nevarangiz bilan videoga olyapmiz sizni. Ya olaverdi, mana shunday paytlar bo'lmasa qachon olasiz? Odam nechtalar odam aytilgan buga. Общий. Списка. 400 mi, 500 tami shunday. 400 ta. Bela hormang. Qanday o'zi? Bayramga. Kamsa taxlangda.